Suving bormi, jo'ra? Tegma sumkamga. Hamadan bu? Ha, labim yorilganda surtganman issiqda. Mana ayangni sumka. Nima ishing bor? Reklama bormi? Chiqdimi? Kam yozgani yo'q, hamma so'kyapti kommentariyada. Anavni qara. Azizlar, mana Toshkentdan Samarqand Jomboygacha bo'lgan sayohatimizning bugun 4-kuni. Yettirqi qursin, konkurent bu, konkurent. Aka, qayoqqa ketyapsan sen? Samarqandga. Samarqandga пешком mi? Nonni yarimta qilma, uka, nonni yarimta qilma, orqangga qayt. Tur yo'qol. Biz bir ish boshlamaylik, hamma shu ish qiladi. Ha, nechta подписчик ing bor? 36 ta. 69 ta bizda. Ikkalamizda 69 ta. E, jo'ra, вообще maza qilib. E, to'xta, tualetni pulini to'lab ket. Qadrdonlar, hozir shunaqangi tualetda o'tirdik, ishoninglar, sharoitlar вообще vau. E, qilsa pulimni ber ya. Xola, ishoning. Вообще pulimiz yo'q, абсолютно. Xohlasangiz, ayam sumkachasi bor, ichida pomadasi bor. Surtasiz. Calvin Klein'niki. Ey ukalar, bir minut. Reklama, ishon, reklama. Sizlar blogersizlar? E, sizlarni kuzataman, rosa hurmat qilaman. Bitta kichkina iltimos bor edi. Ukamni oyog'i yurmaydi-da. Karta raqamini bitta stories qo'yib beringlar. Savob uchun. Qadrdonlar, savob uchun mana shu akamizga yordam beramiz. Mana shu kartalarga pul tashlaymiz. Aka, qanday? Sen nimaga turding? Nimaga turding? Mashinalik. Mo'jiza bo'ldi, aka. Ya, mashinalik. Ular agar mo'jiza.